assalomu alaykum men jizzax davlat pedalogika instituti talabasi pulatov islombekman rahmat inomjon Majid kecha eshitdik 8. avgustda qaroringizni bizga juda katta bir yordam qildingiz rahmat besh oydan beri soqqani qiyyapmiz uyimizdan unigaha tilladan bo'lib ketdiku e qachongacha qiynaysizlar borku jonimizga tegib ketdilaring borku ko'tar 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 hamma narsani ko'tarasizlar tushirishni bilmaysizlar o'tgan safar ham stipendiya mashmashasini zo'r chiroyli qilib qo'ygandingiz Noqonli harakatizni ko'pchilik tanqid qilib chiqdi vazirlar mahkamasini qarori bekor qilib turib o'zizni arzimagan bir so'mga qimmat qaroringizni qonuniy qildiz qani bir haqiqat qani bir adolat qani ijtimoiy adolat qani qonun kodeksga amal qilish qani konstitutsiyaga amal qilish nima sizlar manfaatlaringga biza o'lib ketaylikmi xizmat qilib bir umr qul bo'lib E, bir so'mga qimmat borku ta'lim sifatlaring ham universitetlaring ham diplomlaring ham borku boshqa davlatlar shunday olib boraylik o'zbekistonni diplomini otb yubor deydi uyingga borib uka solib qo'y cho'ntagingga deydi diplomingni top mingtalikka kirmagansiz bironta universitetiniz borku bironta universitet kirmagan top mingtalikka ey o'zbekistonda eng zo'r universitetni ayting menga milliy universitetmi to'rt ming sakson beshinchi o'rinda bo'lyapti yana va'dani berasizlar buyoqdan unday qilyapmiz bunday qilyapmiz deb ey va'dani berguncha natijani beringlar maylimi bizlarga top mingtalikka kirsin bironta universitetla biza bilan bir xil mustaqil bo'lgan davlat qozog'iston o'nta universiteti top mingtalikka kirgan top ikki yuztalikka bitta universitetni kirgizadi yaqinda e qachongacha kambag'alni qiynayapsizlar bizi aybimiz nima biza nima qilishimiz kerak aytinglar Qana davlat? stipendiyani kamaytirib taylasalaring 5 oydan beri hech kim oylik olayotgani yo'q 5 oydan beri borku jonimizni tegib ketdilaring borku qiynaysizlar faqat xalqni qiynashni bilasizlar doimiy ish joyidan ayrildi daromad manbayidan ayrildi ko'pchilik nonni zo'rg'a topayapti o'zbekistonni yuz foiz ahl davlat organlarida ishlamaydi hammasi bir mavsumiy ishlarda ishlaydi rossiyaga ketadi e, rossiyaga ketmagandan keyin chiqolmagandan keyin doimiy mavsumiy ishlab bo'lmagandan keyin qanday qilib pul topadi qanday qilib kontrakt to'lanadi o'zbekistonda o'qiyotganlar ko'pi kambag'allikdan qutulish uchun o'qiyaptiku yaxshi bir davlatn de ichida ishlasak oylikli olsak deb qachongacha qiynaysizlar qachongacha azob berasizlar charchab ketdik borku noqonuniy xatti harakatlaringdan borku nima uchun talabalarni hech kim hurmat hech kim bir hurmat izzat qilmaydi singapurni yani, janubiy koreyani yaponiyani taraqqiyotida ta'lim eng birinchi o'rinda turadiku rivojlanish jarayoni ta'limku ularda hech narsa yo'q i̇şte... bizlarga o'xshab oltin gaz bos boshqa narsalar sotmaydi kuchli kadrlar tayyorladi o'zini hamma narsasini ishlab chiqarishni to'g'ri yo'lga <laughs> qo'ydi mana dunyoda <laughs> uchinchi o'rinda <laughs> turadi yaponiya ta'lim sifati bo'yicha ham iqtisod bo'yicha ham biz shu davlatlardan kammizmi oddiy bir tekstil fabrikalariga xitoy hindistondan chaqiramiz kadrlarni o'zbekistonni qancha qancha pulini olib chiqib ketyapti shu kadrlar o'zbekistonda o'zbekistonda ta, shuni tarbiyalasak bo'ladiku o'n millionga yaqin o'zbeklar yuribdi rossiyada turkiyada boshqa joylarda o'n millionga o'zbek kecha kanaka, ko'rdingiz qanaqa qanaqangi ahvolda chegaralarda xorzor bo'lib yotganini biz biz nima uchun shu narsalarni bilib turib ko'rib turib bu buyoqqa talabalarga azob beramizda shuncha aholini qiynab qo'yamiz nima uchun siz ishlayapsiz oi ta'lim vaziri inomjon majidov shuncha bir aholini savodsiz qilib turib diplomlaring bir so'mga qimmat borku to'qson foiz talaba faqat diplom uchun o'qiydi shuni ham qiyin qilib taylayapsizlar borku bironta universitetlaringni tan olmaydi chet elga boraylik diplomingni shunday diplomni uka okay, dedi diplomingni cho'ntagingga solib qo'y yo bo'lmasa otib yubor deydi bu diplomin bir so'mga qimmat deydi bironta universitetng tomingika kirganmi deydi haqli savol bironta universitet kirmaganku qiynaysizlar azobni berasizlar tashqi ishlar vaziri <laughs> abdullaziz kamilovni gapini eshitdigizku biz harakat qildik lekin rossiya bironta ham qonunni qabul qilmadi qabul qilmaydi конечно qabul qilmaydi rossiya hech qachon o'zbekistonga yordam berish niyati yo'q. yo'qyevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga -so, qo'shib olib bizlarni qul nima uchun shuni to'g'ri tushunmaysizlar nima uchun harakat qilmaysizlar nima uchun ta'lim sifatini oshirmaysizlar ta'limga juda katta investitsiya nima uchun kiritmayapsizlar o'zbek neft gazga berildi o'zbek energiyaga berildi o'zbekiston havo yo'llariga berildi hammasi monopoliya -e tashkilot xalq so'rayapti nima uchun ta'limni sifatini ko'tarishga harakat qilmaysizlar nima uchun deputatlar jim yuribsizlar xalqni budjetidan katta katta oylik olayapsizlar-ku? nima uchun xalqqa qoyinlik qilyapsizlar nima uchun millatga qoyinlik qilyapsizlar ertaga biz tojikistonga o'xshab yerimizni tojikiston 1158 ming bir yuz kilometrni to'laolmadi qarzini o'zbekistonni qarzi yigirma sakkiz milliard dollardan oshib ketdi tojikiston to'lay olmadi, anneksiya qilib olib qo'ydi Yettaga kimga kafolat beradi o'zbekistonni ham xuddi shu narsa bo'lmasligiga ta'lim sifatini oshirish kerak sog'liqni saqlashni oshirish kerak 34 to'rt million aholidan o'tib ketdi o'zbekiston aholisi har yili bir milliondan ziyod odam ko'payapti. bu degani shuncha ish degan ish o'rni degani nima uchun faqat tepadan sayraysizlar unday bo'lyapti bunday bo'lyapti senat raisi tanzilar norboyeva siz nima qilyapsiz nima uchun siz xalqni yoshlarni tinglamayapsiz katta boshli senat raisi ko'rding sardobadagi holatlaringizni, jim jim ovozlaring chiqmadi ha nima deb qo'ydilaring ha yurt boshimiz bor e sizlar nima qilyapsizlar sizlar xalqni budjetidan juda katta mablag' olyapsizlar-ku. o'zlaringni ishlaringni qilmasalaring nima uchun yuribsizlar давай bo'shatib qo'yinglar ishlaydiganlar bor bizga ta'lim sifatini oshiring ta'limga investitsiya kiriting ilomjon majidov fikrlashlaringizni o'zgartiring bo'shatib qo'ying noloyiq bo'lsangiz bizga bir sifatli ta'lim beradigan haqiqatdan ham o'zbekistonni universitetini boshqa davlatlar tan oladigan top mingtalikka kiradigan ta'limga qo'yilgan investitsiya kelajakka qo'yilgan investitsiya bo'ladi bu o'rtoqlar o'rtoq deputatlar o'rtoq vazirda ishlay vazirlikda ishlayotganlar garvard universiteti o'zbekistonni bujudida borki kerak bo'lsa yigirma barabar kuchli bilasizlarmi agar biz yaxshi bir ta'limni yo'lga qo'ya olsak bizlarni aholimizni it kurslariga shunday narsalarga o'rgata olsak odamlar chet elga chiqib ketmaydi xor bo'lib Rossiya chegarasida turmaydi o'zbekistonni hukumatiga ham o'zbekistonni imijiga ham zarar bo'lmaydi hammasi o'zimiz ishni işte, topamiz o'zimiz harakat qilamiz o'zimiz dunyoga so'zimizni aytamiz xitoyga iylanib yurmaymiz shuncha qarz ber deb rossiyaga ilanib yurmaymiz bizla fuqarolarimizni ish iş, ishini hal qilib ber deb hukumat shuni qilish kerak tepada o'tirganlar sizlar xalqni oyligini xalqni byudjetidagi pulni nima qilyapsizlar ishlaringga munosib bo'lmasalaring давай bo'shatib qo'yinglar zo'r zo'r chet elda ishlab kelganlar o'zbekistonda holatni bilib ko'rib jim turganlar bor ular qo'ldan ko'p ish keladi Kub, ko'p muomala ham qila oladi ko'p Kub, ko'p bilan ko'pchiliklaring Kub, borki eski fikrlaysizlar ta'limga bozor munosabatlarini qo'y yo'lga qo'yish kerak hurmatli inomjon majidov siz talabalarga o'zingizni mulkingizga nisbatan nisbatanqda qaramang tushundizmi bozorga qanday borsangiz bozorda qanday muomala qilsangiz xuddi shunday muomala qilish kerak yaxshi ta'limni yaxshi sifatli narsani qo'yib qo'ying talabalarni o'rganing nima istayapti nima xohlayapti qozog'iston uddalayapti shuni mana o'zimizga qancha konsalting xizmatlarini taklif qilyapti qancha qancha talabalar qozog'istonga borib o'qiyapti shuncha pul o'zbekiston byudjetiga ketmayapti qozog'istonni rivojlantiryapmiz o'zimizni o'yin ravishda işte, qul qilib boryapmiz bizlar. shuncha mablag'larni bekorga chiqarib yuborib давай bir ishlaylik harakat qilaylik hurmatli yoshlar ishlari agentligi alisher siz vatanga umum qoyinlik qilyapsiz shuncha vaqtdan beri nimaga ishlamaysiz nima uchun yoshlarni manfaatini himoya qilmaysiz yoshlar manfaatini himoya qilmasangiz bizga nima keragiz bor nima uchun ishlab yuribsiz nima uchun xalqni bizlarni byudjetimizdan oylik olyapsiz faqat mana shunday qilib sakkiz yarim olti ball oldim deb hentashin chelleng qilib boyni bolalari bilan rasm tushmasdan mana davay hozir ishlaydigan vaqtingiz ko'p joyda bilasiz prezidentiz bekorga qo'ymagan sizni unday bo'ladigan bo'lsa umuman kerak emas hurmatli noimjon majidov hurmatli hukumat vakillari bizlar talabalarni haqli talabimizni bir hal qilib beringlar ta'limga e'tibor qarataylik bekorga ta'limni ko'taraylik ta'lim, talim sifatini oshiraylik deb bekorga aytmagan ta'limni kelajakni harakatlantiruvchi eng katta bir yutuq poydevor hisoblanadi